Emas. Chunki mana Vizir kanalim bug bo'lib o'chib ketdi. Endi bugungi videomizda sizlar bilan Minecraftda выживание o'ynaymiz. Qani bo'lmasam ketdi. Hozirgi kanalim nomi Sarvar 88 o'rta chiziq 44 p bo'ladi. U kanalimga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Qani bo'lmasam atrofda u u u yo'lak ko'rinyapti. Demak, bu yaqin atrofda qishloq bor. Ozroq qotyapti, uzr. Fu, taygada qishloq. Mayli City barsa bo'l. Fu, qani bo'lmasam ket. Mana bu qabr bo'lsa kerak. Ye, bu qabr emas. Shigri dop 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 yes yes. Ya, nimaga bizga nima qizig'i bu voy. Uzr, ertak Nasr akadan to'g'rilashim kerak. Nasr akadan to'g'irlashim kerak. Nega qotyapti? Aytmoqchi, man telefonda o'ynayman. Telefon nomi nimaligini bilsanglar, kommentariyga yozib ketinglar. Bilmasanglar ham aytaman. Tayyor turinglar. Bu Mayli City ot topsak kerak bo'ladi. Ayni kerakli narsalar. Nay, nay, nay. Qanday omadliman. Qaranglar do'stlar, sizlarga hozir dahshat narsa ko'rsataman. Buni qo'limda turibdi. Mana inventar ochmasdan kiyaman. Ene shu qishloqda yashab qolamiz. Chunki mana bu bino menga yoqdi. Shu meni uyim. Bugundan boshlab. Ikkinchi qavatiga chiqsa bo'ladimi? Voy. Chiqsa bo'lmas ekan u. Ye, mana bu yerda narvon bor ekan. Xuddi 13-qishloqqa o'xshar ekan. Voy. Taygidagi qishloq zo'ru вообще. Qani bo'lmasam biz rivojlana olamiz shu qishloqchamizda. Uzoq shamollaganman. Bu yerda o'zini koni ham bor ekan. E, блядь. Menga bitta narsa yoqmayapti, aytaymi? Skinim qiz bola bo'lgan. Golem brat. O, mana bu kimniki? Boyagina kirmadikmi shu uyga o'zi? Shoshmang, ikkinchi qavati ham bor ekan-ku buni. Ikkinchi qavat shunchaki reklama uchun ekan. Hey, блядь. Uzr. Ye, ye. Ye, ye. Assalomu alaykum. Do'stlar, to'g'ri video qiziqarli bo'lmayotgan bo'lish. Vuy! Vuy, mana haqiqiy kreslo. Mana haqiqiy kreslo do'stlar. Video yoqadi degan umiddaman. Agar hozir yoqmaydi, chunki biz kuchayib olishimiz kerak. Undan keyin uyimni zo'rlashtirib, ishqilib dahshat qilib kelayman. Aytmoqchi, men telefon nomini aytmadim. Bu telefonning nomi kutib oling. Yangi avlod emas, bu 2017-yilda ishlab chiqarilgan Samsung J3 sinalgan kuch. Qofiyga qofiya to'g'ri keldi. To'g'ri. Bir xil bu telefon eski, xotirasi past. Past emas endi, yoki kichkina deb o'ylashingiz mumkin. Polni 16 gigabayt xotiraga ega. Lekin shu bilan ham PUBG'ni bemalol ko'taradi. PUBG'ni, Car Parkingni, lekin eskiligi uchun Car Parking bunga yuklab bo'lmaydi. Eski-yu shunga kiritilmagan. Car Parking yangi chiqqan. Masalan, GTA 5 yangi chiqqan-ku, ana shunday. Уже videomiz 4 minutlik bo'lib ketyapti. Hamma meni sog'ingan bo'lsa kerak, yo sog'inmadinglar. Kommentariyaga yozib ketinglar. Men video chiqarmay qo'yganim sababi chunki akkauntimga kirolmay qoldim. Bir kuni shunday Play Marketga kirdim. Shunda qarasam kirmayapti. Hisobingizga kirishda muammo deb turibdi. Keyin birdan kiruvdim, nimadirlarga kirib ketdi-da, buzilib ketdi. Undan keyin yah, bila kanalim bug bo'lib ketgandir deb YouTube'ga kirsam, YouTube o'zi kanalingiz ishlamaydi. Sizning kanalingiz bug bo'lib o'chib ketdi deb bo'g'irib aytib o'tiribdi. Ye, we. Qotib ketdim. Ha, tepadagi uyga kirib ko'ramiz. Oldin men bu uyga kirib ko'raman men. Ya bu uyni kim qurgan o'zi? Bu yer bo'lmaydi ya. Bu yerni kim qurgan? Shuncha uzr shamollaganman. Shuncha ko'mirdan bittagina ko'mir. Mayli, hozir men ko'mir chopib o'tmayman. Ya'ni kavlayman, kavlamayman. Chunki men xitrlik yo'li bilan men bu uyga ship o'tib olaman. Assalomu alaykum, brat. Qani nimalar bor ekan desam, bitta izumrudga 6 ta non. Yaxshi, yaxshi. Ko'rishamiz, brat, qochib ketib qolmang. Brat, sizda narsalar kerak emas. Bir o'ylab qarasam, chunki menda ko'pala mana anaqa bor. Binafsha karavatim bor. Brat, endi qoching bu yerdan. Men bu yerdan surib uyimga surib olishim kerak. Chunki men yerga tushib ketishimga 7 sekund olmish. Vuy, mana daraxtlar kim chopgan? Ya, bu daraxtlar chopilmagan. Ana u bu. Mana qayroq tosh. Kim bilmasa qayroq tosh. Yani tuzatib beradi. Tepaga qanday chiqsam ey? Bironta yo'li bo'lishi kerak. Yana bu uyga borib ko'raylik. Bu ham uy emas ekan. Shu tepadagiga chiqishim kerak. Bu qishloq nabor boyagi yaxshilab o'ylab ko'rsam ikkiga bo'linganmi deyman. Chunki ana buda nima deydi? Daraxt chopib olay. Lopatka esa yer bloklarning olib. Daraxt chopish shunchalar qiyin. Bittaga aytay. Like bos, obuna bo'l. Ahmoq. O'li. Odamdan farqing, itdan farqing qolmabdi. Essiz, essiz yoshligim. Hey. Do'stlar, shunaqa kasal bo'lsam ham sizlar uchun video chiqaryapman, sizlar uchun chiqarmas edim ham. Shunaqa kasal bo'lsam menga nima kerak? Video chiqaman men hozir. 1 2 tralalelo tralala orkalero orkala. Koko fato patamu koko fato elif. Ya bala. Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Vizer emas. Keyingi videolardan o'zi qiziqarli bo'laveradi. Shu qishloqda qop. Ye, brat, qayerga ketyapsiz? O'sha yerga chiqqandan keyin videoni yoqaman. Va mana do'stlar chiqdim. Endi men o'ylayapman, mana bu uyni emas. Men buni olaman. Buni qaranglar. Voy, voy, voy. Uy bolacha ham bor ekan. Dahshat, dahshat. Tepada bo'ladi uyim. Tog'da, tog' yon bag'rida. Mana bu uyim menga yoqdi. Yeb, gaz kim bo'lsa ham qalin quribdi. Chunki zombilar kelishini bilgan. Mana bu bolacha mana shu uydan chiqib keldi. Lekin buni tepasiga chiqib bo'lmasa kerak. Voy. 2 qavatlikmi? Uyni bilmasdan tanlamayman-da do'stlar. Ye. Bu yoqdan chiqarkan ikkinchi qavatga. Chiqilarkan. Bo'l. Sho'tman. Qayerga verstagimni qo'ysam? Verstagga kiramiz, bitta pechka. First. Frankie. Joyini adashtirib. Do'stlar, 11 minutlik video bo'lib ketdi. Xayr hammaga.